Uning to'liq ismi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, ammo muxlislar uchun oddiygina Cristiano Ronaldo. Uning ismini otasi qo'ygan o'sha paytdagi AQSh prezidenti Ronald Reagan sharafiga. Ammo Ronaldoning otasi Reaganning siyosatini emas, aksincha uning kinodagi sevimli aktyori bo'lgani uchun o'g'liga shunday ism tanlagan. Cristiano oshpaz Maria Dolores dos Santos Aveiro hamda bog'bon Jose Denis Aveiro'ning kenja farzandi. Uning bitta agasi Hugo va ikkita opasi Elma va Liliana Katya bor. Ronaldoning yoshligi kambag'allikda o'tgan, bolaligida akukalari bilan yotoqxonada ham yashaganligini aytib o'tgan. Portugal 8 yoshda Andori havaskorlar jamoasida to'p surgan. Cristiano'da bolaligidan yig'layotgan bola degan laqabi bo'lgan. Uning onasi Dolores Aveiro shunday deydi: "U maktabdan qaytgandan so'ng men unga uyga vazifasini tayyorlashni aytardim, lekin u derazadan oshib tushib futbol maydoniga qochib ketardi. Ko'p hollarda gol urmagani uchun yig'lab kelardi. Shu sababdan uni yoshligida yig'layotgan bola yoki da kichkina ara deb atashardi." Ronaldo 14 yoshda maktabdan haydalib ketgan. Bunga sabab u o'qituvchisiga stol uloqtirgan. Futbolchi bunday qilishiga sabab o'qituvchiga nisbatan hurmatsizlik qilgan aytib o'tgan. Bu salbiy narsa bo'lishiga qaramay, bu hodisa uning hayotida katta burilishga sabab bo'ldi. Keyinchalik onasi unga bor e'tiborini futbolga qaratishga undagan. Ronaldo mahalliy national jamoasi bilan ilk shartnomasini imzolaydi, keyinchalik Sporting jamoasida mashg'ulotlarga qatnasha boshlaydi. Biroz vaqtdan so'ng u noma'lum summa bilan shartnoma imzolaydi. Lissabonning Sportingdagi birinchi murabbiyi Paulo Carsado shunday deydi: "Ronaldo to'pni qo'lga kiritgach, 2 yoki 3 futbolchi oldidan o'tib ketdi. O'yin oxirida uning atrofida futbolchilar to'planishdi. Ular uning o'ziga xos bola ekanligini aytishgandi. O'smirlik chog'ida u sport zalda ikki oyog'ida tosh bilan ko'proq ishlagan. So'ngra to'p bilan dribling bo'yicha shug'ullanardi. Ronaldo og'irlik bilan mashq qilish uning o'yin texnikasini yaxshilaydi deb o'ylagan. 15 yoshda Ronaldoga yurak kasalligi tashxisi qo'yilgan. Bu holat uni futbol o'ynashdan voz kechishga majbur qilishi mumkin edi. U operatsiya o'tkazdi. Unda lazer yordamida yurakning muammosini keltirib chiqaradigan jonni tozalashdi. Operatsiya ertalab bo'lib o'tdi va Ronaldo tushdan keyin kasalxonadan chiqdi. U faqat bir necha kundan keyin mashg'ulotlarni davom ettirgan. Uning Sportingdagi birinchi debyut o'yini 17 yoshda Portugaliya Superligasi chempionati jamoasiga qarshi o'yinga to'g'ri keladi. Manchester United 2003-yilda uni sotib olish uchun 12 million funt to'lagan. Bu Ronaldoning yoshligidagi futbolchi uchun rekord summa hisoblanardi. Ronaldo 2010-yil 3-iyulda ota bo'lganini e'lon qildi. Uning Facebook va Twitterdagi rasmiy sahifalarida o'g'lining tug'ilishi haqida ma'lumot beriladi. Cristiano ismli bola Ronaldoning qo'lida tarbiyalanadi. Onasi ofitsiant. U ilgari qisqa vaqt davomida bu qiz bilan uchrashgan. Ronaldo ilgari ingliz modellari Alice Goodwin va Gemma Aktsion bilan uchrashgan. 2010-yilda u rossiyalik model Irina Sheyx bilan uchrashishni boshlagan. Hozirgi kunda esa argentinalik Georgina Rodriguez bilan munosabatlarda bo'lib turibdi. 2010-yil iyun oyida jahon chempionatiga tayyorgarlik paytida Ronaldo Steven Gerrard, Pele va David Beckhamdan keyin Londonda mumdan ishlangan haykali bor 4-chi futbolchiga aylandi. Shuningdek, Ronaldo xayriya ishlarida ham faol qatnashadi. 2012-yil noyabr oyida Ronaldo 2011-yilda yutgan oltin butsasini 1,5 million yevroga sotdi va G'azodagi bolalar maktabini moliyalashtirish uchun pul beradi. Ronaldoning erkin zarba berish tezligi taxminan 13 km soniyani tashkil etadi. Ronaldoning otasi Jose Denis Aveiro 52 yoshda alkogolizm tufayli vafot etgan. Natijada Ronaldo alkogol ichmaydi, chunki ichish unga otasining o'limini eslatadi. Ronaldo chekmaydi ham. Yana bir qiziq ma'lumot, uning tanasida hech qanday tatuirovkalar ham yo'q. Cristiano Georgina Rodriguez bilan Madriddagi Gucci do'konida tanishgan. Georgina u yerda oddiy sotuvchi sifatida ishlagan. 2009-yilda Real Madrid jamoasi Cristiano Ronaldoning oyog'ini 100 million yevroga sug'urta qilgan. Ronaldo 2005-yilda London mehmonxonalarining birida ikki ayolni zo'rlaganlikda ayblanib hibsga olingan, lekin dalillar yetarli emasligi sababli ish to'xtatilgan.